Do'stlar deb, do'stlar, mana 117-kunni ham boshlab oldik, do'stlar. Kechasi bilan yurib, endi dam olishimiz kerak, Bilolxon. Good morning, guys. O'zbekistonlik akalarim. O'zbekistonlik. O'zbekistonlik akalarim. Do'stlar, manaqa joylar ko'ringlar, bu ilon yurganmi? Ilon saligindaqa. Snake, snake. Buni bosib ko'raylik deb qarang. Yo'q, ish qilib. Tuz. Tuz. Tishlab ko'rchi. Salt, salt. Ha? Salt. Ozod o'g'lim. Salt. Sho'r akam. Salt, salt. Salt? Salt, salt. Yeah, salt. Nima tushunmayapman. Xullas, man, mani yurtdoshlarim ingliz tilida yozyapti kommentga mana. Yur, ey, tuzni ustidan bosmaylik, yur. Ko'r bo'lasan. Tuzni bosmaylik, tuzni. Jo'shar qon. Xullas, do'stlar, Vatan desa dunyoni. Asfaltdan ketaverganimiz yaxshi ekan, e. Брат. Xullas, do'stlar, biz bu kunni boshlab oldik. Qayerdadir dam olishimiz kerak hozir to'xtab. Halatgan yoyamiz, bunaqa sho'rga yoysak, sho'r bosib ketamiz. Guys, it's a new day of walking from Abu Dhabi to Mecca, Medina, Saudi Arabia. Nima dedi? Makkaga yuribman deganini his qildim lekin. Ipin uzar bo'lsang, baxt ichra.